Assalomu alaykum Sportuz saytining qadrli kuzatuvchilari. Efirda O'zbekcha futbol podkasti sizlar bilan doimgi uchlik Yahyo Xo'jayev, Bekzod Isayev va Kamina Jaloliddin Qobiljonov. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qisqa tanaffusdan so'ng yana podkastimiz qaytdi. Bizdagi shu xorij safariga chiqib ketdi, shuning uchun ololmadik. Biz Osiyo Chempionlar Ligasi 3-chi tur o'yinlari oldidan preview va Super Ligaga 3-chi tur o'yinlari oldidan preview, to'g'ri aytdim. Super Ligaga review olmadik. Endi bugun Super Ligani ham shu 7 marta bo'lib o'tkazilyapti-da. O'shaning uchun qachon qaysi o'yinga hali bildirilgan fikr bor-ku. Oxirgi o'yinga masalan, oxirgi bu tur oxirgi o'yini. Yo, bilaman. O'sha oxirgi nimasi? Chempionlar Ligasi, undan keyin bo'ladi. 30-oktyabr. Navbahor bilan Nasaf holati o'zgarib ketib qoladi-da. Gap eskirib qoladi. Eskirib, gap kuchini yo'qotib qoladi. Birinchi tur ancha avval bo'ldi, 12-oktyabrda bo'lgandi. Birinchi o'yin. O'shaning uchun bir o'zlari bir kelishib, bir to'xtam kelib olsin, keyin biz gapiramiz deb to'xtab turamiz. Xo'p, unda bugungi podkastimiz shu Osiyo Chempionlar Ligasi 3-chi tur o'yinlariga bag'ishlanadi. Ikkita jamoamiz g'alaba qozondi, ikkitasi mag'lubiyatga uchradi. Birinchi OKMKdan boshlaymiz. OKMK o'z maydonida Eron jamoasini qabul qilib, mag'lubiyatga uchradi. An'anaga sodiq qolamiz. Bejdagi OKMK Osiyo Chempionlar Ligasida yurishini yakunladi desak ham bo'ladi. Endi faqatgina bu jamoani masalan o'yiniga to'xtalib o'tish menimcha hojati bo'lmasa kerak. O'zi ikkinchi taymda ham Mirjalol Qosimov yoshlar tushirib tashadi-ku. Taqdirga tan berildi-da. Bu o'yinda o'z o'yinga to'xtalishni lozim deb topmagandim, lekin bitta jihatga e'tibor qaratmoqchiman. Bu o'yinda masalan OKMKda ikkita yaxshi darajadagi darvozabon bor deymiz-ku. Lekin o'sha kuni darvozabon tayyor emas ekanda o'yinga. Birinchiligi ofsayd deyildimi? Qiz inobatga olinmadi bitta golni. Unda ham xato qilgan. Unda ham xato qilgan. Ikkinchi birinchi golni inobatga olingan golni o'zi olib kirdi. Keyingi vaziyatlarda ham deyarli reaksiya ko'rsatmayapti. Darvozabonlarning eng muhim xususiyatlaridan biri ularning haligi nom qozonish uchun xizmat qiladigan narsa bu menimcha reaksiyasi bo'lsa kerak. Boshqa jihatlarini, xatolarini to'g'rilasa bo'ladi. Reaksiyaga darvozabonga eng haligi uni do'st hisoblanadi maydondagi. Shuning uchun darvozabonni faktori o'sha kuni katta rol o'ynadi va boshqa futbolchilar ham tayyor emas ekan. Qanaqadir bu musobaqaga 2-chi o'yinlardagi qaradi va OKMK o'z uchun bitta musobaqani tanlab qo'yibdi. Men tushunishim bo'yicha u ham bo'lsa O'zbekiston Kubogi finali. Shuning uchun bu o'yinda Mirjalol aka ham ortiqcha o'zgarishlarga qo'l urmadilar va tarkibda jarohat olgan futbolchi bor, Haqnazariy va yana bitta jihati bor, bu o'yinga OKMK yanada tayyorlana olmagani o'sha 120 daqiqa penaltilar seriyasi bo'ldi-yu O'zbekiston Kubogining yarim finalda Navbahor bilan. Bu o'yinga ta'sir qilishi aniqdi, chunki jamoaning asosiy kuchi yosh katta futbolchilardan iborat. Masalan, Anzur Ismoilov ham birinchi taymda o'z tanaffusda almashtirildi. Denisov jarohat olib chiqib ketdi. Tursunovda baribir ozgina charchoq alomatlari sezildi. 120 minut o'ynadi Tursunov. Shuning uchun qiyinda bo'ldi tortadigan. Xurshid G'iyosov bilmadim, Bunyodkordan o'tgandan keyin to'xtab qolgan futbolchi, o'smadi. Kayfiyat nimasiga aylanib qoldi. Shu yerda gapingizni men davom ettirib ketsam, ming bor uzr. Bu yerda mana ko'rishim bo'yicha muammo darvozabonda. Yoki charchab qolishdi, yo Navbahor bilan o'yinda emasdi. Muammo bu yerda nimada? Umuman OKMK tarkibida progressni xohlaydigan, katta o'yinlarda o'zini ko'rsatib, boshqa jamoaga o'tib, legioner bo'lib, terma jamoaga o'tib o'ynash orzusidagi futbolchi yo'q. OKMKda e'tibor beringlar, hozir razm solib qarasak, terma jamoa futbolchisi yo'q. Bu nimani bildiradi? OKMK jamoasini hozirgi holati. Yana bitta muammo nimadaki, Mirjalol Qosimov bilamiz, doim hamma murabbiy qiladi bu ishni. Bu normal holat. O'zini futbolchilarni olib keladi jamoaga, o'zini o'yiniga tushadigan futbolchilar. Va ular Qosimovni o'z postida mahkamligini ko'rgandan keyin hamma OKMK futbolchisi o'zini komfort zonasiga kirib bo'lgan. Ya'ni o'zini o'zi biladi o'smayotganini va o'smayotganini bilishi ham uni qanoatlantiradi. Maoshini olyapti, xalqaro maydon bo'lyapti, kubokda finalga chiqyapti, chempionatda 4-5-chi o'rinda yuribdi. Hamma ortiq nima kerak deydi. Vaholanki razm solib qaralsa, ham moddiy tomondan, ham ma'naviy tomondan, ham sport sohasi tomondan OKMKdagi hech bir futbolchining ambitsiyasi yo'q.
bu qo'pol gap. Mana sen Sanjar Tursun O'zbekiston eng yaxshi o'yinchisi bo'lgan. Legioner sifatida katta daromad qilgan, terma jamoada yondirgan. U kimga nimani isbotlaydi endi? Ketdik. Kim olamiz? Hamzur Ismoilov, Denis bularni isbotlaydigan narsasi qolmagan hech kimga. Oddiy misol, mana Adhamzodani nimaga bunaqa yorib chiqdi? Unda chunki ambitsiya bor, u kattaroq jamoaga o'tmoqchi, o'ynamoqchi, termada o'ynamoqchi. Aynan mana bu yil e'tibor qaradi, Ibrohim Yo'ldoshev, Hamraliyev, Abbos, mana bu bolalarni chiqishini sababi ular ambitsiya bilan ko'zi yonib o'yin. Okeyim ketdi, shunaqa futbolchi Realni qolmadi. E'tibor beringlar, bir na yosh futbolchi bor, yoki bir na dublyordan chiqqan futbolchi bor, yo bir na olmaliqli bo'lgan futbolchi bor. Hammasi o'zini komfort zonasidagi karyerasi davomida deyarli 10 yildan beri, 10 yil demak Superligada e'tibor beringiz, 10 yil Superligada bir me'yorda karyera qilgan futbolchi moddiy tomondan ham ancha baquvvat bo'ladi. Bu kecha futbol kelgan 19 yosh, 20 yoshli bolalar emas, 30 ga yaqinlashib qolgan. Masalan, ko'rsak, hammasi o'ziga to'q bo'ldi va ularni pul ham qiziqtirmasa, ambitsiya ham qiziqtirmasa, ular hech qachon bo'yidan baland sakra olmaydi. Bu hozirgi Okenkaning eng katta muammosi. Chunki mana qanaqadir o'ziga o'xshamadi, bo'sh o'ynadi, lanj o'ynadi dedi. Mana shunaqangi o'yinlarda jamoa o'z bo'yidan baland sakrashi uchun o'rtada katta ambitsiya bo'lishi kerak, maqsad bo'lishi kerak. To'g'ri, o'yin tugagandan keyin to'kilib qolsin, maydondan olib chiqib ketishsin, yugura olmay qolishsin, lekin shunaqa o'ynaladi. Men esimda bor, Fransiya bilan Portugaliya o'yini, kimni yodda bor, final, Yevropa chempionati finali. O'shanda o'yinni o'sha oxirgi daqiqalarda Eder gol urgan-u, ana o'shandan keyin kichkina tanaffus bo'lgan paytda Pepe shuni tashqariga chiqqanda qayt qilib tashlagan. Qayt qaltirab qayt qilib tashlagan, keyin almashasanmi-chi yo'q degan. Mavsum oxiriga borib juda nagruz qo'yin bo'lgan-ku. Mana shunaqa yutiladi-da sovrinlar. Mana shunaqa qusib tashab, qaltirab qolguncha futbol o'ynab yuturadi. Unaqa ha bo'ldi, o'xshasa o'xshadi, o'xshamasa o'xshamadi emas. Okemki shunaqa o'ynadi. Ha bo'lmadi, bo'pti, bo'pti, almashtirib kishlarni boshqalarni tushir. Bu noto'g'ri. Tarkibda birorta ambitsiozni futbolchi yo'q. Masalan, Qosimovni avvalgi jamoalarga e'tibor beringlar, Sardor Rashidov. Hammasida bitta ikkita shunaqa bolalar bo'lgan o'zini avvalgi jamoalarida. Masalan, o'shani Shavkat Salomov birinchi bunyodkorligi davrida, ikkinchisi Sardor, doim kashf qilib kelgan yoshlarni. Va bu narsa hozir yo'qolgani, hamma komfort zonasida o'tirgan, maoshi, karyerasi, ishi hammasi qanoatlantiradigan futbolchilar bilan qisqa qilaman, to'q bo'ri ovga chiqmaydi hech qachon. Och bo'ri chiqadi ovga har doim. To'q bo'ri uyida o'tiradi, issiq uyida. Shu gapim. Lekin bitta jihati bor, masalan, jamoaga qaratilgan e'tibordan kelib chiqadigan bo'lsak, masalan, mabodo kubok finalda sovrin yutadigan bo'lsa, mavsumni yopishi mumkin-da bu. Yo, albatta, qarib qolishi mumkin. Albatta. Lekin Osiyo Chempionlar Ligasiga OKMK ham hozirgi holatiga tayyor ekan-da, shuni bildim. Masalan, mag'lubiyat, mag'lubiyat. Futbolchining ko'zi yonmadi, harakat bo'lmadi, masalan, uchun o'sha hisob 3-1 bo'lgandan keyin qisqartirib yetib olamiz yoki durangga intilish, bu narsalar ko'rinmayapti-da. G'alabaga xohish yo'q-ku. Bu aniq. U narsa yo'q. И mana O'zbekiston Kubogi haqida gap ketyapti-yu. Mana nima uchun O'zbekiston Kubogi OKMK kerak? Chunki mana shu komfort zonasida yana 1-2 mavsum o'ynash uchun kerak. O'sha kubokni yutib olsa, murabbiy ham joyida qoladi, futbolchilar ham ketmaydi. Hatto mana kubok yutdik. Bu kubok ham o'sish uchun emas, o'zini komfort zonasida mustahkamroq o'tirib olish uchun kerak jamoaga. Bunday qarayapti, 6 ta katta o'yin bilan qiynagandan ko'ra o'zimizni bitta yutib qo'ya qolamiz. To'g'ri, bu oson, lekin oson yo'l hech qachon muvaffaqiyatga olib bormaydi. Oson yo'l doim afsusga olib boradi oxirida. Kim oson yo'ldan yursa, menimcha 1-2 yillik patentlandi shekilli. Chunki yarim finalda, yarim finalda Navbahor yutdi-da, gap Navbahor yutganda emas, Navbahor tarkibiga qaradi, bizni tarkibiga qaradi deb solishtirib haligi hisobot qilinadi, shunga o'xshagan ma'noda. Tushunarli. Lekin afsuski, OKMK Osiyo Chempionlar Ligasidagi ishtiroki bilan nafaqat o'zbekistonlik muxlislarni, balki o'zini suyukli jamoa klubini muxlislarini ham ishonchini oqlamadi. Endi oldida bitta yo'l bor. U ham bo'lsa, masalan, qolgan jamoalarimizga yordami tegish uchun ikkinchi o'rinni olishi mumkin bo'lgan jamoani ikkinchi davrida hech bo'lmasa ochko olish. Shu orqali yordam bersa, bu ayni muddao bo'ladi. Boshqa hozir nimadir uchta turda yutqizdi jamoa, adashib bitta gol urdi xolos. U ham Iroq jamoasiga qarshi yo ikkita. Mirzaxonning goli ikkinchisi edi. O'zi ommaviy axborot vositalarida ham yozilyapti, shu nimani Qatardagida Qatar jamoalari qanday qilib Qatar jamoasini yutdi-ku, shunaqa kuchsiz jamoaga yutqizdikmi degan. Mana fikr yozilgan. Mana shu yerda ham o'sha narsaga o'tiladi-da. O'sha kuni OKMK, men kanalimda ham yozdim,
Navbahor yutgan kuni Olmaliqdagi futbolni kelajagi uchun o'ynar. U yerda ham jamoa o'shini o'zini komfort zonasida yana ham komfortniroq o'zini his qilish uchun o'sha o'yinni 3ta o'yinni kuchini sarflab yutdi. Men nima demoqchiman? Agar tarkibda har bir o'yinni xuddi o'sha o'yindek qabul qila oladigan, o'zini ustida ishlaydigan yoshroq futbolchilar bo'lsa, Qosimov kuchli murabbiy baribir. Uni potensiali bor, uni hech kim olib qo'ya olmaydi, uni tajribasi, uni futbol sifatida bosib o'tgan yo'li. Shunchaki hozirgi futbol mana katta g'alabalarga e'tibor bering, bu g'alabalarning ortida biror bir futbolchi o'sib zo'r bo'lib Yevropaga ketaman degan yoki klubni zo'r qilamiz, chempion qilamiz degan fikr yo'q. Shu odamlar ochilga chiqdi, bu ham komfort zonaga bitta plus. Ha chiqdi, xalqaro maydonni olib kelyapti, kali ittihodda deydi, bo'ldi. Odam oldiga qo'ygan maqsadiga yarasha doim natijaga erishadi. Maqsad hamma narsani hal qiladi. Maqsad ochilga chiqish edi. Bunda munosib ishtirok etish emas. Chiqishdan maqsad komfort zonada mustahkamroq o'tirish edi. Kubok ham shu. Ertaga men hayron qolmayman kubokda OKMK O'zbekistondagi bu yildagi eng zo'r o'yinini o'ynasa yoki Nasafga umuman o'yin bermay yutib tashlasa men hayron qolmayman chunki bu yigitlar o'zini komfort zonasida yana kamida 1-2 yil o'tirish uchun jang qiladi maydonda. Odamni komfort zonasi shunaqa narsaki, unga kirgandan keyin undan chiqmasligi uchun borini tashlaydi. Inson o'zi shunaqa yaratilgan psixologiya. O'sha bilan bog'liq sen aytmoqchi bo'lgan narsa ham Jarohon, o'sha o'yinda ham shu komfort uchun harakat qildi jamoa. Endi OKMK masalan bittali o'yinlar bo'ladi-yu, bittali yoki ikkita o'yin. Masalan, birinchi bosqichda endi oddiyroq jamoa bilan o'ynadi, baribir xohlaymiz yo'q. Asosiysi ikkinchi saralashda guruh ko'chidan bitta oldingi o'yinda jonini berdi o'yinda. Borini tashladi, undan keyin 2-3 ta o'yinni qurbon qorsak ham mayli, charchasak ham, jarohat olsak ham, boshqa ham mana shu o'yinni yutib guruhga chiqib olaydi degan ma'noda. O'shundan keyin Superligada ham jamoa muhim o'yin kutib turadi. Adashmasam Neftchi bilan o'yinmadi ekan. Endi baribir OKMK bu mavsum o'zimiz ichki chempionatdagi o'yinni har qanaqa natijasiga tayyor. Ichki chempionatda ham OKMK o'tgan yili bu yilgidan ko'ra yaxshiroq harakat qilgandi. O'zi OKMK jamoasida o'zi pasayish bo'lyapti. Faqat xalqaro maydon emas, to'g'ri O'zbekiston Kubogi finaliga chiqdi, lekin chempionat doirasida jamoa mavsumni yaxshi boshladi. O'rtada pasayish bo'ldi, keyin yana ozgina qaytgan yo'l, keyin yana pasayish bo'ldi. OKMK qaytganda bo'ldi, bitta o'yinda qaytyapti xolosda. Oldin 3-4 ta o'yinda sezam turardi. Bilsam qachon qaytadi anu? Tanqid ko'payib ketib qolsa, ya'ni gap so'z ko'payib ketib qolsa, bitta chokki o'yin o'ynasa, grand jamoalarga qarshi bitta katta komandani yutadi. Masalan, Navbahorni yutdi, Paxtakor bilan durang o'ynadi. Sodiyonani yutdi. Sodiyonani yutdi. Neftchi bilan durang o'ynadi. Neftchi mehmonda kikka o'ynadi. O'sha katta o'yinlarni yutib, o'sha o'zini komfort zonasidan Neftchi bilan o'yin bor, javob o'yini. OKMK. Bor, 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 ikkinchi davrada javob o'yini. Zo'r bor. Nasaf bilan ham bor o'yini. O'sha Nasaf bilan o'yini qiziq bo'ladi. Ana Chempionlar Ligasidan Superligaga o'tib ketib qolamiz o'zimiz bilmagan holda, lekin hozir oldinda yana 3 ta jamoa bor. Superliga haqida ham anchadan beri podcast olmagan edi, shuning uchun savollar ham ko'p. Xo'p, bizda keyingi o'yin bu Nasaf Sharja Nasaf uchrashuvi, alamli mag'lubiyat. O'yin haqida nima deysiz? Men boshlab beraman. Bilmadim, hozir bu mag'lubiyatni kimdir endi juda yuragiga yaqin vordi, yana kimdir Azamonovni qidirib yuribdi hali ham nomerini bilmadim. Lekin men bu mag'lubiyatda boshqa narsani ko'rdim. Nasaf bemalol qarshida olib kelib savalasa bo'lar ekan buni ham. Xuddi Sa'd al-Sa'dni qanday yutgan bo'lsa. O'yinga to'xtaladigan bo'lsak, bitta narsa e'tiborimni tortdi. Baribir o'sha Dinamo bilan bo'lgan o'yin ham ta'sir qilgan ekan Nasafga jismoniy holatiga futbolchilar. Bilgan bo'lsanglar, birinchi bo'limdan keyin katta o'zgarishlar bo'ldi tarkibda. Va Ro'ziqul Berdiyev jamoasini kuchini pressingda, aktiv pressingda ishlay olish kuchini bilgan 90 daqiqaga yetmasligini va uni ikkinchi 45 daqiqalikka olib qo'ygan ekan, ya'ni total ustunlikni o'z tomoniga o'tkazishni ikkinchi bo'limga. Afsus va nadomatli bo'lsinki, o'sha taym oxirida o'sha Kayo Fernandeshmidi, juda yomon bola ekan o'zi shu. Yomon urdi lekin. Uni bilmadim, menimcha bu fon ham chiqib qolmas, chunki zarbani ovozi o'ng qo'rg'ongacha keldi-da, shaqir qilgan ovozani setkaga urilgandagi. Biz mahalliga kirishdik. O'zi bu futbolchi eshit qilyaptimi ekan deb chiqib keldingizmi? Yo'q, nima uchun dedim? O'zbekiston jamoalariga qarshi yaxshi o'ynaydi. O'tgan yili Paxtakor. Yo'q, Kayo kuchli futbolchi bari. Yo'q, mana nima demoqchiman? Nasaf o'yinga tanlangan game plan tomonida yutdi. Bir taymga kuchi yetadigan futbolchilar bilan borib, zaxira o'rindig'i yo'q edi Nasafni. Umuman zaxiradan shu o'yinni kuchaytiradigan futbolchi bir tarkib, uni ham yarmi charchagan edi. Shu bilan borib, mehmonda munosib qarshilik ko'rsatdi. Sharja baribir budjet jihatdan bu Nasafdan
bir necha barobar katta jamoa. Buni baribir tarkibidagi futbolchilar ham aytdi. Masalan, bitta Pjanichni o'zi maoshi mashinalar hammasinikidan ko'p bo'lsa kerak, nasaf futbolchilarnikidan. Bitta Pjanichni yillik maoshi. Shu Chavezni olib tashlab hisob beraylik. Yaxshi, maqul. Chavezniki yaxshida, maoshi. Adashmasam, Chavezniki. Adashmayotgan bo'lsam, 1.5 million dollardan ko'p maoshi, yillik maoshi. Endi unga Kayoni qo'shsak 2 milliondan ko'p taxminan. U yerda Marega bor, 3 tadan kamiga o'ynamasa kerak, menimcha. Qayerdan kelyapti chempiondan? Shu narsaga hayron qoldim-da endi. Maosh mayli, o'z yo'lga-yu. Tarkibida shunaqa yulduzlar bo'la turib, 2-chi taymda himoyaga yotib olish vaqt cho'zish, qiynamaslik, vaqt cho'zish. Shu narsaga hayron qoldim. Shuni tushuntirib beraman. Nasaf 2-chi taymda agressiv pressingni qo'lladi. Bu juda ham katta kuch ketkazadi bu. Jamoa mana Kasmin Alorio o'zi shu mana shunaqangi tavakkalchi mas murabbiy sifatida tanilgandi. Ya'ni o'yindan kelib chiqib yondashib ketaveradi vaziyatga. Bilgan bo'lsangiz, Sharja Nasaf agressiyani oshirgandan keyin to'pni tepib yuborib hujumga chiqishni boshladi va avtomatikki o'sha kontrolni bizga topshirdi. Kuchi yetmadi biz bunaqa bosimimizga. Bizda bitta muammo bo'ldi. O'sha bizda Kayoni yo'qligi bu bir va o'shanda Amonovni penaltini ura olmagan. Bu bilmadim. Amonov haqida gap ketarkan yana bir vaziyatda bermadi-ku pas. Chavez kamida. Adashmayotgan bo'lsam, o'sha vaziyatda Chavezga bermadi. Uni o'sha golga chanqoqligi uni qizg'anchib qo'ymadimi degan. Yaxshi-ku bu. Bu yaxshi-ku. Masalan, men oldinga anaqa aytib berdim-ku, Janubiy Amerika hujumchilar o'zi shunaqa bo'lgani yaxshi. To'ppa-to'r. Janubiy Amerikada bir aytib berdim-ku, pas bersa, darvoza zaxiriga olinadi. Yosh bolalar futbolda birga bir chiqib, o'zingga olmasang o'yinni tushmagin maydonga degan termin bor. Menimcha bu yaxshi. Sharja bilan o'yinda menimcha falokat yasash hojati yo'q, chunki hozir Sharjada 7 ochko bor, Nasafda 6, As-Saatda 4 ochko bor. Agar biz Sharjani yengadigan bo'lsak, ularni o'sha bitta durangi borligi sababli biz birinchi o'ringa ko'tarilamiz avtomatik ravishda. O'shaning uchun men Nasafdan bu guruhda birinchi o'rin bilan keyingi bosqichni kutyapman. Saatni ham ko'rdim, Sharjani ham ko'rdim. To'g'risini aytish kerak, hali bu ikki jamoadan Faysal ham ochko olsa kerak. Chunki Sharjada ham nedoработкалар ko'p maydon markazida jamoani. Anaqa Al-Saatda ham ko'p muammolar. Buni fonida Nasaf 3 ta o'yinni 2 tasini o'zida o'tkazadi va bu 2 ta o'yindagi g'alabani o'zi menimcha birinchi o'rin uchun yetarli bo'ladi. Endi Nasaf qarshiga olib kelib Sharjani bemalol yutsa bo'ladi. Buni eng asosiy faktorlardan biri Nasafga ham baribir ko'p tomonlama muxlislarini Osiyo Chempionlar Ligasidagi qo'llab-quvvatlashi juda katta rol o'ynadi. Shuning uchun bilmadim, qanaqadir ishonchim komil Nasaf bu guruhda birinchi o'rin bilan chiqadi. Chunki muhimi Nasaf o'sha muxlislarning ishonchini qaytarib oldi. Xuddi shunaqa. Boshida muxlislar tushmadi stadionlarga. Nasaf Osiyo Chempionlar Ligasiga umuman boshqacha kayfiyatda qarayapti endi u. Chunki birinchi o'yinni yutib kelgandan keyin kayfiyat zo'r bo'lib ko'tarilib ketdi. Ikkinchi o'yinda ham Al-Saatda urdi. Zo'r. Endi 3-chi o'yinda ham Sharjani ham aslida yutardi. Endi bari futbolda kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Qaysidir futbolchi qaysidir imkoniyatlardan foydalana olmaydi. Endi bo'lib turadi. Lekin Azbek Omonov ham baribir Superligada qutqaryapti ham da Nasafni. Oldinga olib chiqyapti, gol o'sha. Kubokda ayniqsa. Ha, kubokda. Shuning uchun penaltidan Messi ham, Ronaldo ham ura olmagan, Beckham ura olmagan, Tiyor Xolmatov ham ura olmagan. Endi o'yinda Azizam o'sha o'yinda ura olmaganda bilinmasdi-da. Lekin bu o'yinning qadri boshqacharoq. Lekin mayli, hammasini unutib, javob o'yiniga tayyorgarlik ko'rish kerak. Keyingi 3 ta o'yinni Nasaf a'lo kayfiyatda o'tkazsa bo'ldi. Nasafni to'xtatish qiyin bu guruhda. Baribir bir narsani tan olish kerak. Futbol baribir moliyaviy tomonga tobora chambarsiz bog'lanib ketyapti-ku borgan sari. Qaysi jamoa yaxshi o'ynasa, razm solsangiz puli ko'p bo'ladi. Futbol shunga aylanib bo'ldi. Avvalgi tendensiyalar, avvalgi narsalar yo'qolyapti. Va shuni fonida ham Nasaf hozirgi holati bilan shu byudjeti bilan mana shunaqa kurashayotgani uchun respekt. Buni tan olish kerak. Buni haqiqiy piyozdan kompot qilish desa bo'ladi. Hozirgi holati yomon emas. Nasafda mavsumi boshda byudjet masalasida muammo bo'lishi mumkin. Sharja, Assa. Yo, endi ular bilan biz o'zimiz solishtiramiz. O'sha guruhdamiz-ku, o'sha guruhda biz birinchi o'rin uchun talashyapmiz. Demak, bizni solishtirishga haqqimiz bor. Shu holatida mana shu guruhda biz birinchi o'rin olishiga ishonib turibmizmi? Demak, jamoaga respekt. Nima bo'lgan taqdirda ham. Omonov masalasida bestiga ham gapga qo'shilaman. Hamma xato qilgan. Badjosi ham, boshqasi ham hammasi. O'shaning uchun omad asosiysi kayfiyat tushurmaslik.
Hala oldunda bundan da muhim o'yinlar. O'sha nasafni o'zi mana shu super kubokni yutdi-ku, o'shanda olgan yaxshi impulsi o'sha impulsida ketyapti jamoa hali ham. Superligida ham ishlarni to'g'ri oldi, ochildi ham zo'r ketyapti. Mana shu impuls yo'qolmasin, shu penalti shunga ta'sir qilmasin. Aha, bizda keyingi uchrashuv bu Navbahorni Nastanji Mozandaranga qarshi o'yini. Birinchidan ham biroz qiyin o'tdi, ikkinchidan ham oson tushgandan keyin vaziyat o'zgarib ketdi va jamoa g'alaba qozondi. Hozir turnir jadvalida 2-o'rinda ketyapti. 1-o'rindagi Al-Hilol bilan ochkolari teng, 7 ochkodan bor. Va o'zbek klublar ichida hozir Navbahor eng ko'p ochko olgan jamoa 3-uchinchi turga kelib. Jalohamiz davom ettiradi. Bu haqida bilsangiz, gapirsangiz men paxtakorda gapirmayman, chunki o'yinga tushgandim-da. Bu nasab bilan Navbahor teng bo'ldi-ku. O'ylamasdi, shaxsan men o'ylamasdim. 3-uchinchi turdan keyin nasab Navbahor bilan Al-Hilol ochkolari teng kelib, guruh peshqadamligini bo'lishib turadi deb. Endi ko'ngilni bir uchida Namanganda yutib qo'yishimiz ham mumkin degan fikr ham yo'q emasdi. Agar ularga o'yin kerak emas bo'lsa. Ya endi hozirgi holatda kerak emasligi qiyinroqda. Chunki tengma-teng ketayotganda qiyinroq. Oxirgi turda baribir bilib bo'lmaydi-ku, Navbahor yutib qo'yadigan bo'lsa, nechta tur to'p farqi bilan mabodo 2-chi o'rin bilan guruhdan chiqish imkoniyati xafosiga qo'ymaydi, Al-Hilol. Ha, fikr bildirishingizdan ma'lumot aytib o'tib ketdik. Hozir o'sha bizni mintaqamizdagi eng yaxshi 2-chi o'rin egasi Paxtakor Navbahor bo'lib turibdi. Keyin Nasaf. Undan keyin Nasaf, undan keyin Sepaxon bo'lib turibdi. Sepaxon, keyin Paxtakor. Yo'q, Sepaxon emas, Persepolis. Sepaxonning o'yini qoldirilgani sababli unda 4 ochko bor, lekin u yutsa maksimum 7 ochko bo'ladi. Men nima demoqchiman? Sepaxonning o'yini Al-Ittihod bilan. Ha, Nastanji Mozandaranni mehmonda yutsak va Mumbai City'ni mehmonda yutsak, biz nima bo'lishidan qat'iy nazar keyin bosh masalasini hal qilamiz. Xuddi ular ham hal qilgandek. Va birinchi ikki jo'ron uchun endi talashish bo'ladi. Avvalgidek ikkinchi o'rinni kutsiz jamoasi tushmaydi endi bu yog'iga. Masalan, avvallari ikkinchi o'rinni jamoalarining ba'zi saviyasida farq bo'lardi. Endi bu bir-biriga juda ham yaqin jamoa. Masalan, Duhayli kim aytadi kutsiz deb Al-Nasrdan kechagi o'yinidan keyin. Hech qaysini kutsizi yo'q. Shuning uchun balki Namangandagi o'yin birinchi o'rin uchun talashish bo'lib qolar. Bitta narsa baribir xursand qilyapti. Terma jamoa o'ynaganda ham aytgandim, bizni jamoalar jiddiy qarshi oladigan payt ham kelyapti. Shuning uchun raqiblarimiz, hatto Eron klublari ham bizga qarshi ikkinchi raqam ostida o'ynayapti. To'g'ri, endi bu Eronning chempioni emas yoki Eronning haligi kuchli uchtaligi yoki har doim haligi yetakchilar qatorida yurmaydigan jamoa. Lekin baribir u Eron jamoalar, nima qilsa ham. Shuning uchun ularni bizni klublarimizga nima deydi? Qaratayotgan e'tibori, kuchiga berayotgani bahosi shaxsan meni futbolimizga nisbatan biroz o'zgartiryapti fikrimni. Sepaxonni OKMKga bergan bahosichi? Ya endi OKMKni hozir hamma yutyapti ham-da. Sepaxon OKMKni kundalik 2 qo'yib ketdi orqaga. Ya menimcha baho qo'ymadi. Minus qilib qo'ydimi? Minus qilib qo'ydim. Darsi kelmadi deb qo'ydimi? O'yindan keyin kundalikini berdi, 2ni qo'yib berdi yo menimcha. MBni qo'ygan, kelmadi bular. Buni eng yomon tomoni. Eng yomon tomoni bu bizni keyingi kvotalarimizga ta'sir qiladi. Bu yana bizni to'g'rimi-to'g'ri raqobatdoshlarimiz Eronga, Iroqqa yutqazayotganimiz bu ikki barobar alamli. Men shuni sizga biroz jahlim chiqdi, no umumiy hisobda qaytamiz yana o'yinga. Endi baribir Eron jamoasi bitta golni urgandan keyin aniq edi himoyaga yotishi. Baxtimizga o'sha qizil kartochka bo'ldi, vaziyat o'nglanib ketdi, Navbahorda jarohatlar va Oston Uruni baribir jarohatdan to'laligicha tuzalib ketmayapti-da. O'sha bu yozni o'rta ikkinchi davrani boshlarda olingan jarohat ikkita o'yinni yo uchta o'yinni birida qaytalab almashtirilyapti tez-tez. Shuning uchun Samvel Babayan uni ikkinchi taymga asrab qo'ydi. Asrab qo'ydi hamki, OKMK bilan qiyin o'yin o'tkazib keldi. Boshdan o'ynadigan bo'lsa, aniq 90 daqiqa Oston Uruni harakat qila olmasdi. O'sha o'yinni o'zida ham biroz oqsashli bo'ldi. Shuning uchun Samvel Babayan ham xuddi Ro'ziqul Berdiyevdek taktika tanladi, futbolchining jismoniy holatdan kelib chiqdi bu o'yinga. Yondashuv xuddi shu bo'ldi. Baribir bu o'yinda gollarni urib, asosiy ishni qilib bergan ko'pchilikni nazdida Oston Uruni bo'lyapti, lekin o'sha vaziyatlarga bevosita ko'mak berib turgan Jamshid Iskandarov xizmatlari juda yuqori. Shuning uchun baribir bu ikkalasi yaxshi tandem hosil qilyapti va Navbahorni o'yinlariga katta ta'sir o'tkazib, ijobiy natijalarga hissa qo'shyapti. Bu o'yinda o'xshab qoldi, lekin buni javob o'yini Navbahor uchun qiyin bo'ladi. Chunki mayli qizil kartochka bo'lmaganda ham Navbahor yutishi mumkin.
yutmasligi ham mumkin. Buni hech kim bilmaydi. Lekin javob o'yinida endi bu jamoa kimni qo'riqlashni biladi, kimlarni qo'riqlashni biladi. Agar masalan Jamshid Iskandarov yopilib qoladigan bo'lsa, Navbahorni katta ehtimol bilan kreativligi yo'qoladi. Shu tomonlarga ko'proq e'tibor qaratish kerak. Endi bu murabbiyning bosh og'rig'i. Men ham bu fikringizga uncha qo'shilmagan bo'lardim, chunki ochiq yilda bir emas, so'nggi 2 oy ichida 2 katta 2 soatdan 2 o'yin ko'p o'tkazgan. O'shani yaxshi analitik bo'lsa, o'tirib shuni o'zidan ham bilsa bo'lardi, o'sha mash o'yinga qadar ham. Uni bitta albatta sovg'ini yeyish menimcha shart emas. Bitta yutqizib keyin bilish. Bu yerda baribir katta ehtimol bilan klass borasida Navbahor ustunligi ham sezildi. Bu Navbahor o'rinidagi komanda emas edi. Birinchi taymda Navbahor nima qildi tushunmadim. Gol ham o'zini Mumbai City bilan qilganini qildi-da. Ya Mumbai bilan ham hatto sar yaxshiroq o'ynadi, hatto qilmadi himoyada. Bu o'zi tashab berdi golni. Navbahorning muammosi raqib emas, uni buyog'ida. Mana buyog'ida. Agar mana mashi joyida to'g'ri ishlab ketsa, bu O'zbekistondagi eng kuchli jamoa hozir. Aynan ruhiyatda muammo. Oston masalasida men eshitdim, Ostonni o'sha bestigan aytganda jarohati borligini va bir taym o'ynash kerakligini va o'zi avvalida reja bo'yicha Oston birinchi taymda tushish kerak bo'lgan ekan o'yinga, o'yinni startida. Keyin o'sha Ostonni kayfiyatini ko'rib, Babayan zaxiraga o'tkazib, o'yinni tomosha qildirib, ochib o'shani chanqoq paytda o'yinga tashlagan. Bu zo'r ideya, bu zo'r yechim bo'ldi bu o'yinga. Lekin o'yinni eng yaxshi o'yinchisi baribir Jamshid Iskandarov bo'ldi men uchun. Chunki raqib juda ham zich o'ynayotgan paytda uni teshiklarni ko'ra olish ham o'zi bir mahoratda. Juda qiyin uni ikki qavat bo'lib himoyalanayotgan paytda. Mehmonda menimcha bu yerdagiga nisbatan osonroq g'alaba qozonsa kerak Navbahor. Bu fikringizga qo'shilmagan bo'lardim, chunki Eron jamoasi jismoniy kuchga tayanadi va ancha baquvvat futbolchilar. Shu tomondan misol uchun Jamshidni yopishga bo'la aniq harakat qiladi. Vaziyatni, o'sha gollarni sodir gollar urilgunga qadar vaziyatni yaratadi-yu. Yaratayotganda to'g'ri, ikkalasida ham Oston o'zi yaratdi, lekin bog'lovchisi Jamshid bo'ldi. Shuning uchun bular baribir Jamshidga katta e'tibor qaratadi. Yo, men aytmoqchi bo'lganim, endi buni baribir o'rgangan bo'lsa kerak deb o'ylayman, baribir o'yinga qadam. Javob o'yini vaqtida Superligada ham kurash yanada avjiga chiqqan bo'ladi. U yerda baribir bu yo'lni ham o'ylab harakat qilsa kerak. U ham borlik. Endi menimcha Superligadan umid uzildi yo. Kimdi? Navbahor. Yo'q, yana qaytanga paydo bo'lgan. Malvan. Superligada hozir qaytanga boshqa jamoani umidi uzilib, ikkita jamoaga paydo bo'lgan. Neftchiniki uzilib, Nasaf bilan Navbahorda paydo bo'ldi. Shunaqa. Neftchi uzildi, bo'ldi, potaqa tortdi deb o'ylaysizmi? Shunga yaqinroqda. Bu bo'lmasa o'tgan podkastda qarang, qanchalik o'zgardi. Neftchi asosida o'ynadi. Endi yutqizyapti-ku. Durang o'ynadi-ku. Ochko yo'qotyapti. Yo'q, yo'q. To'g'ri, men aytmoqchi bo'lgan intrigani qarangki, men o'tgan podkastda eng yaxshi natija, ya'ni yetib olish imkoniyati Neftchida deb turgandik, chunki o'zaro o'yinlar yaxshi edi Paxtakor bilan. Endi hozir Paxtakor 2 marta yutqazishini kutishiga to'g'ri keladi Neftchi yetib olishi uchun va uni ustiga bu o'zi ham yutish kerak va u yutish kerak bo'lgan jamoalar orasida Navbahor ham bor. OKMK bormikan? Yo'q. OKMK bilan ikkala o'yin ham o'tib bo'ldi. Bir-bir bo'ldi ikkinchi o'yin. Ikkinchisi bir-bir bo'ldi. Ikkinchisi o'tib bo'lgan ekanmi? Ha. O'sha nima saralashda o'ynab keldi-yu. Shundan keyin edi adashmasam. Bir-bir. Xo'p, bizda oxirgi o'yin qolyapti. Paxtakor Axal Bunyodkor stadionida kechdi. Mislekin chiqib ketgan bo'ladi. Nimaga? Eshik ochma. O'yinni stadiondan kuzatdim. Fotograf sifatida ishladim bu o'yinda. 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Bu o'yinda hisob yanada yirik bo'lishi mumkin edi, lekin Paxtakorda ko'plab vaziyatlarda foydalana olmadi futbolchilari. Misol birinchi taymda Po'lat Xo'jada, keyin Banashak tushganda Banashakda ham bitta vaziyat bo'ldi. Umuman olganda Maksim Shaskiy bu bahsga yosh tarkib emas. Nimasi ular? Mahalliy futbolchilarni tanladi. Undan avval Superligada Turon bilan o'yinda yosh tarkibni tanlaganda, yosh futbolchilarga ishonch bildirganda, ma'lumotlarga ko'ra o'sha bu shu o'yindan oldinmi yig'ilish bo'lgan. Bazaga Jahongir Ortiqxo'ja borgan va o'shunda mahalliy futbolchilarga imkon ko'proq berilishini Maksim Shaskiyga aytgan. Ya'ni Shaskiyga zadacha qo'yib ketgan. Va u ham mana endi ko'rib qo'y deb u yoq yig'ilishi yosh futbolchilar va mahalliy futbolchilarni tushiryapti va bular hozircha natija qilyapti. Lekin bitta narsa ko'zga ko'rindiki, Paxtakor o'ylab o'tirmasdan, hatto Cheranga ham javob berib yuborish kerak ekan. Mana Cheransiz nechinchi o'yin?
Çiğren anca buldu jarohat olganiga. Yo, gap Çiğren bo'lsa natija qilamiz. Çiğren o'sha OKMKda sodir bo'lgan narsada. U ham bo'ldi, u ham isbotlaydigan narsasi qolmadi. O'ynamasdan ham 12 ta gol ursa bo'ladigan chempionatda unda qanaqa intriga bo'ladi? 20 yil o'tgan yil Bombardier bo'ldi-yu. Yurib futbol o'ynab Bombardier bo'ldi chempionatda. Hozir yurib mana 11 turib qo'ygan. Yurib bo'lmasa Baxtiyor juda yomon o'tkazdi mavsumni. Shuni holati 11 turgan. Uni ham ambitsiyasi yo'q bo'ldi. U ham o'sha avvalgi 31-32 yoshligi Çiğren emas kelib nimagadir isbotlaydigan. Hozir 36 yoshmi? 36 yosh. O'z Paxtakor bu bahsda oson g'alabaga erishdi. Sababi ham oddiy. Ahal Osiyo Chempionlar Ligasini eng kuchsiz jamoalardan bittasi. O'sha qaysidir hozir aniq bor edi. Nashr xorijdagi hisoblab chiqqanda Chempionlar Ligasi g'olib bo'lishi eng kam foizda. Ahal turganda oxirgi o'rinda. Lekin o'sha ahalam Alfeyxani yutdi. Sababi oddiy nimada? O'zining maydonida, Suniy maydonida o'ynaydi. Suniy maydon ham biz o'ynaydigan telebashna ham taydagi bor. Chiroqlar yaxshi yonmaydigan, oralari yama-yama bo'lib qolgan. Deyarli shunaqa. Nuriddin oyoq qayrilib ketgan. Nuriddin hoji shu yerda qurbon bo'lib ketishiga sal qoluvdi. Bu yoqdagi o'yin oson o'tdi. Javob o'yinida Paxtakor ham qiynaladi Suniy maydonda. O'zi ko'z oldimga ketmaydi. Nurikki yiqilgan. Endi bitta gapdi. Paxtakor bitta o'yinni yutdi, lekin turnir jadvalida 2-chi o'rinda. Umid uchqunlari paydo bo'ldi, lekin Real olib qaraganda baribir 2-chi o'ringa imkoniyat juda kam. Guruhdan chiqishga boshqa jamoalar bilan, boshqa jamoalardan o'tib. Chunki 3 ochkoda u. Shuning uchun endi Paxtakor masalan ahal bilan o'yinda hamma o'yinni yutish kerakdi. Yutmasa ham guruhida boshqa jamoadan ochko olish shart endi. O'sha boyagi gap OKMKga o'xshab, bu ham yordam berish kerak. Misol Paxtakorda ikkita o'yinni ko'rdik, Feyha va Alayn bilan o'yinlarini. Misol Alayn bilan Toshkentda bo'lgan o'yinda Paxtakorda ham vaziyatlar bo'lgandi-da. Misol endi agar mehmonda urib keladigan bo'lsa, Alayn ham imkon bor. O'sha Alfeyha ham shunaqa niyat bilan boruvdi mehmonga. Savollab jo'natib olishdi o'zini Alaynni. Alaynni bitta yomon tomoni, u o'yindan o'yinga ochilyapti. Bir narsa bordi, arablarda mavsum endi boshlanyapti. Avval aksi bo'lardi, endi bu yog'iga vaqt o'tgani sar ular bizdan kuchlilashib ketaveradi. Biz esa mavsumning oxiriga kelyapmiz. Biz charchab, toliqib, ichki maydonda bir-birini futbolchi jamoalar go'shini yeb, charchab, bit, ubiti bo'lib boradi, ya'ni kalta yegan bo'lib boramiz u yoqqa. Ular tobora o'yin amaliyot tiklangan, legionerlari sistemaga tushgan, murabbiy ko'rib olgan, ular kuchayib boraveradi, borgan sar. O'sha Paxtakorning eng katta xatosi ular kuchsizroq bo'lgan paytda startda ikkita o'yinni yutqazganimiz. Nasaf bilan Navbahor omati o'sha startda yiqqan ochkolar. Mana shu hal qilib yubordi bu yog'i. Endi 2-chi davraga borib, men aniq bilaman, bizni mavsum tugash arafasida bo'lgan paytda arablarni mehmonda yutish deyarli nereal bo'lib ketib qoladi. Biz o'zi guruhdan chiqib, play-offda bitta o'ynasak yetadi bizga. Chunki undan u yog'iga Saudiya jamoalari qoladi-da baribir. Saudiya va qolsa ham masalan Birlashgan Arab Amirliklarini Qatarni klublarning eng kuchlilari qoladi. Ya'ni legionerlari hali hozirgi kunda ular ham qo'shib tashlanadi. Shunaqa jamoalar qoladi. Kecha masalan Coutinho'ning jamoasi Al-Nassr bilan qanaqa o'yin o'tkazib yubordi. Sal qolsa Durang o'ynab ketishi mumkin edi. To'g'ri. Shuning uchun biz real imkoniyatimiz Osiyo Chempionlar Ligasida guruhdan chiqib olish. Hali umid qilsak bo'ladigan varianti. U yoqda bo'ldi-da, u yoqda misol uchun masalan klublar rahbarlari ham guruhdan chiqding bo'ldimi desa, uni tarkibini qarayu, buni tarkibini qara deb yana solishtirib qo'yiladi, tamom. Boshqa variant yo'q-da. To'g'ri ham-da, Saudiyaning ayrim klublarini mashg'ulot o'tkazadigan maydoni bizni stadionlarimizdan qimmat turadi-da, holati hisoblansa. To'g'ri qarash kerak, futbol bu biznes, biznes bu futbol bugungi zamonda. Kechagi o'yin haqida fikringlar. Qaysi o'yin? Paxtakor tugamadimi? O'zim tugataman deding-ku. Men gapirdim sizlarga. Men endi ko'proq Nasaf ko'rdim, shuning uchun besiga davom ettiraldim. O'sha kuni Nasaf bilan Navbahor teng bo'lgani uchun Nasaf ko'rdim. Paxtakor 3-ta gol urdi-yu. Yana bir 3-ta gol urishga, undan ham ko'p urishga hali imkoniyatlar ko'p bo'ldi. Masalan, 2-chi taymmi o'rtalardan keyin legionerlarni tushirdi. O'shaning uchun aytdim-da, legionerlarga javob bera olish kerak. Qo'rqib o'tirmasdan. Qaytanga o'shalar endi Xolmatov mana hozir asos tarkib futbolchisiga aylantirdi-yu. Endi navbat O'rinboyev qo'ysa bo'ladi.
yana boshqa o'zimizning mahalliy futbolchilar doimiy tarzda tushirib-tushirib borsa bo'ladi. Hamrolev ham tushib ketdi-ku, misol uchun asos tarkibga. Lekin himoyada baribir muammo bor ekan. Kecha yana ham axal ikkita imkoniyatdan gol urmadi. Agar urib ketganini bilmadim. Bu 3-0 shunorgacha qolmasdi. Lekin o'sha hujumdagi noaniqlik yoki 3-ta gol urgandan keyin qolganini futbolchilar bir kombinatsiyada qilishga e'tibor qaratib ketdimi yoki boshqa bilmadim. Lekin Paxtakor yana kami 3-ta gol urishga munosib o'yin ko'rsatdi. Endi raqib ham baribir biz bilan solishtirganda daraja ko'rinib turibdi-da. Bu 3-0ga yutib xursand bo'ladigan raqib emas edi. Shuning uchun aytayapman. Xo'p, savollar bormi bizda? Savol bor edi. Hali Navbahor guruh haqida gapirilayotgan vaqtda bor edi savol. Endi yo'q-da. Bor o'sha savol, hali ham yozib turibdi. Bu sizga savol. O'sha Mumbai City nima bo'ldi? Yahyo Xo'ja deb juda ko'p yozibdi. Bugun klub prezidentlari bilan uchrashishimiz kerak kechki payt Evosda. O'sha yerda gaplashib hal qilamiz, cho'kchimiz. Asklar bilan o'yin nechinchi bo'ldi? Yirik hisobda yutqizdi. 6-0 mi? 6-0, 7-0. Bir qarasam 7 ko'rdim. Qarochi, ana Mitrovich qolib, anaqalar ham urdi, zaxirada o'tirganlar ham tushdi. Mitrovich hat-trik bor, shekilli. Yana taklif bor ekan, savol emas. Bu trioni, uchlikni qarshidagi finalda kutamiz va o'yindan oldin va o'yindan keyingi fikrlaringiz qiziq deb yozishibdi. Albatta boramiz. Biz katta musobaqani desiz, ko'p ketamiz. Finalni, yo, nimaga? Biz finallarga doim borganmiz. Shu birinchisi bo'ladi deyman, bormaganimiz. Yo, xudo xolasi boramiz. Bu zo'r final bo'ladi. Nima deydi? O'yinni nasib qilsa, katta masshtabda yoritishga harakat qilamiz. Telegramni jonlab beramiz. Ko'ramiz balki Telegramda. Translyatsiya bermasa kerak. Nimaga? Beradimi? Men shuncha 2-chi 21 larni qilib, Pro Ligalarni qilib, unga olganmiz-ku. Olganmiz. U limitdan foydalanib o'tganmiz. 40 ham bo'lmaydi Jolayevda. Endi ana qilmoqchi edim. Ya, albatta hazil endi. Bo'lsa xursandmiz, bo'lmasa yo'q. Taklif bor ekan, yana hamma joyda futbol maydonlari tabiiy maydon bilan qoplanishi kerak edi. Oshga taklif yo'q. Unaqa taklif bormi? Oshga taklif yo'q. Hozir o'tirib maydonlarni baribir biz hal qilmaymiz-da buni baribir. Unaqa taklif o'zimizni ham tiqilayotibdi. Taklif mayli. Savol bo'lsa o'qiylik, bo'lmasa hal nasfar qilish kerak. Xo'p, OCLdagi o'yinlarimizni inobatga olsak, klublarimizning saviyasi oshganmi? Saviyamiz oshmagan, lekin futbolchilarimizning darajasi oshgan. Yaxshiroq avlod yetishib kelyapti. Bizda avlodlar almashinuvi bo'ldi baribir va o'sha yangi avlod futbolchilari yaxshi qo'shilib ketdi katta futbolga. Lekin futbol o'chmagan, o'sha. Bitta yana qo'shimcha qilaman bu fikrga. Futbol Saudiyalar kuchaygan fonida bizni futbolchilar ham hech bo'lmasa guruhdan chiqishni xohlayapti. Buni o'zi plus katta. Xohish ko'p narsaga qodirda baribir insonda. Islomning transferi nima bo'ldi debdi. Islom Kenjaboyev tadashmasam Rayo Vallecano degi bizda saytimizda chiqqanda u bola Rayo Vallecano da o'rinbosarlar tarkibida o'ynayapti, gol ham uribdi. Nasaf bilan 2025-yilgacha shartnomasi bor ekan, shuni kelishsa uni o'sha shartnoma bandlari hozir ko'rib chiqilyapti va uni hali yig'ini oxirigacha, ya'ni o'yinlarini ular kuzatishda davom etadi hali. Islom deganingizga eng qizig'i Islom Kenjaboyev ham bu mavsum yakunlangandan keyin O'zbekistonni grand jamoalardan biriga o'tadi, kelishuv bo'lgan. Qizilqum futbolchisi ham katta ehtimol kelasi mavsum yondiradi u yana. O'ziga o'yini muslubiga zo'r tushadigan jamoa bilan kelishuvga erishgan. Shunaqa. Vodiyning bir jamoasi bilan. To'xtatamiz, keyingi mavzuga o'tamiz. Men topib oldim. Aytib ham qo'yaman. Yo'q, bittasida o'ynagan, bittasi qolyapti-da. Xo'p. Doston. Andijon, Andijon doimi. Doston. Doston Tursunov qaytadimi himoyaga debdi. Nimani himoyasiga? Paxtakordagi Doston Tursunovmi? Yaxshi, vatan himoyasiga debdingiz. Paxtakor himoyasiga deb. Hozirgi sport formasi menimcha yaxshi emas. Oxirgi tushgan o'yinida xatolar qilgandi. Shundan keyin Maksim Shatskix unga imkon bermayapti. O'zi Shatskix xil shunaqa xarakteri bor ekanda, bitta yomon ko'rib qolsa qiyin ekan. Ya o'zi hamma murabbiylarda, o'zini haligi meni bor murabbiylarda hammasida shu. Shunaqa deysiz. Xorij murabbiylarda ham ko'ramiz. Savolda davomi ham bor ekan. Ikkinchi qismi Sherzod Azamovchi debdi.
Sherzod Azamov adashmasam oxirgi marta 2022 yili shu bilan endi murabbiylik o'tkazsa kerak endi. Yo, maydonga tushib jarohat olgandi OKMK bilan o'yinmi, lekin shundan keyin hali maydonga tushmadi va hozir qaydnomalarda bor. Qaydno o'rtoqlik o'yinlarida ham tushdi. O'rtoqlik o'yin tushdi. Mana FIFA kunlarida bo'ldi-ku. Tushgani yo'q hali. Endi bu futbolchi mavsumni katta qismini o'tkazib yubordi va katta ehtimol bilan mana mavsum yakunlangandan keyin Paxtakorda legionerlar bilan birga jamoani tark etish ehtimoli juda yuqori. Qarshi kelsanglaring men bilan aloqaga chiqib qo'yinglar iltimos. Nasa aytishadi, borgan hech kim telefon ishlamaydi. Voy unaqasi. Anaqa Jizzaxdan o'tgandan boshladi-ku. Mash kelganda abonent xizmat ko'rsatish. Navbahorni guruhdan chiqishi necha foiz? Ya qiyin savol. Bestagandan keyin javob beradigan savol bu. Bu savolda davomi bor. Ochildi, qaysi klubimiz uzoqroqqa boradi? Menimcha olmaliq bilan Paxtakor bestagi ham kimgadir o'tkazib yuboradi hozir. Undan keyin beradigan. O'yin plani borasida Nasafniki eng mos tushadigani, lekin raqiblardan kelib chiqadigan bo'lsak, Navbahorniki. Nu men o'ylashim bo'yicha ikkalasi ham guruhdan chiqsa kerak. Play-offda kimga tushishiga bog'liqdi ikkalasi. Bu aytdingiz-ku, bular faqat keyin boshqacha gaplashilgan bular hammasi. U yog'i biz gaplashmaganmiz deyiladi. Bo'ldi, biz mana shu turnir davom etarmi de yana deydi chiqqandan keyin. Biz shuni final deyshudi dedi. Biz shu yergacha kelishuvdik. Biz final chiqamiz ham harakat. To'g'risini ham tan olish kerak-da. Nasrni bitta Nasr klubini 1 yillik byudjeti butun Superliga jamoalarinikidan qimmatroq. Buni to'g'ri olish kerak. Mana Neymarni 1 kun maoshi 417 ming euro. 417 ming euro. Hozir eng shov-shuv ko'tarayotgan Nasr-ku Osiyoda, butun dunyoga ham tanilib ketdi-yu. Chempionatda 3-chi o'rinda. O'shanga ham xursand. 3-chi o'ringa qaytib olganiga xursand. Yo, aytmoqchi bo'lganim, shunaqa tarkib kuchaygan, Ronaldo tinmay gol ursa ham jamoa 3-chi o'rindada. Biz qanaqa qilib ular bilan raqobat qilamiz? Shundan kelib chiqib, menimcha guruhdan chiqsak, kuraga bog'liq. 3 ta jamoamiz chiqib, undan hech bo'lmasa kamida bittasi play-offda yana bitta qadam tashlab qo'ysa zo'r. Chorakni. Albatta. Bu agar hammasi chiqib qoladigan bo'lsa, nur ustiga alo nur, chunki bu bizga o'sha kvotalarda yordam beradi. Hozir eng faqat g'alaba qozonish kerak. Masalan, hozir 3 ta yutqizgan OKMK ham bo'ldi, qo'lni ko'tarib kubokda o'ynaymiz. Men 3 ta o'yinni bir javob 21 jo'natib yuboramiz demasdan. Javob uchun rahmat. Navbahor guruhdan chiqish foizi. 2-chi savol. 70% dan yuqori. Men ham chiqsa kerak deb o'ylayman. Chiqsa kerak. Endi yo chiqsa kerak deb o'ylashini savol bergan odam ham biladi. Foizi so'rayapti. Guruhdan chiqishimi? Aniq. Chiqadi 100%. Bunaqa kutmagandim lekin. Foiz. 100% chiqadi. Bizdan balani yo'qdi, etardi bo'lmasa. Bizdan balanti yo'q, chiqadi guruhda. 100% dedi. Ha, guruhda chiqadi. Hay chiqadi dedim-ku, endi 100% emas, 80-75-80. Nu tanlash kerak bo'lsa 80%, chunki jamoa o'zini uyidagi o'yinlarni yutib oldi, bu juda muhim. Orqada qolayotganlar ochko tomonidan ularga o'yin kerak bo'ladi ikkinchi davrada va Navbahor maza qilib ikkinchi raqamda o'ynashi mumkin. Bu ham strategik ustunlik. Bu ham yordam beradi. Navbahorning taqdiri ko'p ehtimol bilan 4-chi turda hal bo'ladi. Eron jamoasini yutadigan bo'lsa, chiqadi. 100%. Menimcha savollar ham yetarli, chunki qolgan savollar Superligaga doir. Endi Superligaga keyin podkast olamiz. Hozircha esa xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling. Sportsizni kuzatishda davom eting.